o'rtoqlar bugun sizlar bilan smm kursimizni navbatdagi darsida de facebookdagi biznes sahifa bilan ishlashni davom ettiramiz hamda targetingni eng birinchi dastlabki sodda ko'rinishlaridan biri bo'lgan oddiy tayyor publikatsiyani target qilish bo'yicha suhbatlashamiz buning uchun bizar sahifaga kiramiz hamda chap tarafdag publikatsiya qismini tanlaganimizdan keyin pastda bizana sahifaga qo'ygan har bitta postlarimiz ko'rinib turadi shu postni tagiga tushiradigan bo'lsak bu yerda продвигать публикацию ya'ni publikatияa ni harakatlantirish tugmasi turgan bo'ladi shu tugmani bossak hozir mana koronavirus tufayli Siz reklamangizni ko'rib chiqilish vaqti sal uzayishi mumkin degan ogohlantirish chiqyapti va pastda mana bu yoqda bizani reklamamizdan maqsadimiz reaksiya komentariyalar repostlar sonini oshirmoqchi bo'lsak mana mana bu belgini bosamiz agar qayta aloqaga chiqish kerak odamlar degan maqsadda bo'ladigan bo'lsa pastigisini bosamiz agar tepadagini bosadigan bo'lsak ham pastigini bosadigan bo'lsak ham biza manzil ko'rsatishimiz kerak misol uchun bu yerda messenger orqali aloqaga chiqsinmi whatsapp orqalimi deb so'rayapti like bo'ladigan bo'lsa biza har xil knopka qo'ysak bo'ladi misol uchun do'konga o'tish bron qilish batafsil ma'lumot olish registratsiyadan o'tish messenjer orqali whatsapp orqali xabar jo'natish va pastda auditoriya tanlash imkoniyati beriladi bizaga auditoriyamizni biza har bitta qo'yayotgan maqolamizdan kelib chiqqan holda qiziqishlarga mos qilib tanlashimiz kerak agar misol uchun najot ta'limi smm kursiga reklama beradigan bo'lsam hamma smmga qiziqadigan odamlarni ko'rib chiqishim kerak bo'ladi buning uchun pastiga создать новый аудитория degan joyga kirib tepasiga yozaman smm pastdan jinsini tanlashim mumkin erkak ayol hammasi yoshini tanlashim mumkin yosh bu yerda 13 yoshdan 65 besh plyusgacha bo'ladi Masalan, uchun agar smmga -ki qiziqadiganlarni tanlaydigan bo'lsak 16 yoshdan qirq yoshgacha yoki o'ttiz besh yoshgacha tanlashim mumkin va turar joyi najot ta'limida bo'lganligi uchun man toshkent shaharni o'zini belgilashim mumkin mana toshkent shaharni o'zini belgilayman o'shanda pastda bir yarim million odamga ko'rsataman deb turibdi facebook bundan tashqari mana bu yerga har xil qiziqishlarni yozsam bo'ladi misol uchun social e, social deb yozsam social yoki e, bo'lmasam smm chiqarmikan smm chiqmadi facebook deb yozsam bo'ladi ya'ni SMM ga qiziqadigan odamlar yana nimalarga qiziqishi mumkinligini oldindan o'ylab chiqib o'sha yo'nalish bo'yicha o'sha qiziqishlar o'sha holatlar bo'yicha qiziqishlarni yozib chiqadigan bo'lsam mani auditoriyam ya'ni mani reklamamni ko'radigan odamlar manga ko'proq foyda olib kelishi mumkin ya'ni kerak bo'lsa bo'lmasa istalgan odamga reklamam ko'rinmaydida faqatgina mani sohamga o'sha man reklama qilayotgan narsaga yoki xizmatga qiziqadigan odamlarni o'zigagina ko'rinadi bu reklama o'shaning uchun target qilayotganda auditoriya tanlash eng katta ahamiyatga ega hisoblanadi bundan tashqari ijtimoiy kelib chiqish agar talabalar misol uchun qiziqishi mumkinmi demak student deb yozamiz bunda o'sha o'zini sahifasini akkauntini to'ldirayotgan paytida ijtimoiy holatiga talaba deb yozgan bo'lsa qayerdadir o'qiyman bakalavrman magistrman deb yozgan bo'lsa ana o'sha toifadagi odamlar kirib ketishadi facebook instagram socsial medialarga ko'proq like bossa ya'ni shu tipdagi kontentga like bossa shunga aloqador um, sahifalarga obuna bo'lgan bo'lsa do'st bo'lgan bo'lsa agar um, o'rtoqlar bilan o' shunaqa paytlarda bizani reklamalarimiz aynan shunaqa odamlarga ya'ni facebook Instagramlarga qiziqqan odamlargagina ko'rinadi bu yerda juda ham ko'p variantlar bor mana bu bitta bossak biz yozganlarimiz bo'yicha har xil qo'shimchalar beradi Masalan, mana facebook instagram yozganimizga youtubeni beryapti социальный сеи deyapti shularni istaganimizni qo'shib qo'shib ketaverishimiz mumkin bu yerda просмотр bor просмотрga kiradigan bo'lsak mana qiziqishlar holati har xil shularni strelk orqali bitta bitta qidirib topib o'zimizga keraklisini belgilab chiqishimiz ham mumkin belgilab bo'lganimizdan keyin pastda bizani potensial auditoriyamizni o'rtacha shhoha ya'ni nechta odamga ko'rishi mumkinligi bizani belgilagan auditoriyamizga nechta odam kirishi to'g'risida ma'lumot turadi va bu yerda sizni auditoriyangiz qanaqaligi yaxshimi yomonmi ya'ni effekti yaxshi bo'ladimi yo'qmi shu haqida ma'lumot beradi hozir bizaniki sakkiz yuz o'ttiz mingta odam ekan va yashil yonib turibdi demak bu reklamani bersak bo'ladi soxranit tugmasini bosamiz pastda e, bizani reklamamizni joylash joyi bu avtomatik tarzda yoqib turadi buni o'chirib qo'yadigan bo'lsak facebook Messenger, instagram shularni men o'zim e, qo'l bola ravishda tanlasam bo'ladi agar bu avtomatik ravishda turadigan bo'lsa ham facebookda ham Messengerda, ham instagramda reklama bir xil aylanadi agar buni o'chirib qo'yadigan bo'lsam instagram yoki Messengerni o'zim avtomatik ravishda o'chirib yoqsam e, bola ravishda o'chirib yoqsam bo'ladi Demek man faqat facebook uchun belgilayman va срок hamda byudjetga o'taman bunda eng kam byudjet bir kunda bir dollardan hisoblanadi ya'ni agar e man 5 kun beradigan bo'lsam pastga to'rt dollar uch dollar narx belgilay olmayman shunchaki kuniga bir dollardan bo'ladigan bo'lsa 5 dollar belgilab qo'yishim mumkin bo'ladi agar 5 kun kuniga 1 dollardan umumiy 5 dollar belgilaydigan bo'lsam kuniga 8 980 tadan odam ko'rar ekan ya'ni eng kamida 980 ta, ko'pi bilan 2800 ta. sakkiz narxni ko'targan sari mana ko'radigan odamlar ham ya'ni reklama ko'radigan odamlar soni ham oshib ketaveradi mana 2000 ta bo'ldi shuni agar 50 dollar qiladigan bo'lsam ya'ni kuniga 50 dollardan 5 kunda 250 dollar sarflayman desam 9800 dan sakkiz yuzdan yigirma sakkiz mingtagacha odam ko'rishi mumkin ekan buni agar to'rt kundan kamaytiradigan bo'lsak facebook o'zi avtomatik ravishda unaqa qilmagin deb maslahat beradi bizlaga ya'ni eng yaxshisi to'rt va undan ortiq bo'lgani agar uch kun ikki kunlarga beradigan bo'lsang yaxshi bo'lmaydi reklamani foydasi kam bo'ladi degan mazmunda ogohlantirish chiqaradi ko'pchilik bu narsani to'rt kundan kamga bermas ekan ruxsat bermas ekan deb o'ylaydi lekin bir kungacha ham bemalol qo'ysak bo'ladi ya'ni bir dollar evaziga bir kunga reklama qo'ysak ham bo'ladi shunchaki buni effekti deyarli bo'lmaydi keyin yana, yana pastroq tushirsak bizla o'zimizni hisob kitob qiladigan summamizni ya'ni pul birligimizni kiritishimiz mumkin bizaga eng optimal variant yani amerika dollari hisoblanadi chunki bu yerda o'zbek so'mi yo'q hamda pastda agar biznes akkauntingiz bo'lsa biznes akkauntingiz ko'rinadi yo'q bo'lsa bu narsa ko'rinmaydi shunchaki pastga tushirib продвигать tugmasini bosganingizdan keyin gəl, Visa kartaglarni yoki bo'lmasa master kartlarni kodini yozib reklamani beriborsaa bo'ladi reklama berilganda bir sutkagacha bo'lgan hozirgi paytda esa bir sutkadan oshib ketishi mumkin boya o'qidik birga koronavirus tufayli bir sutkadan sal ko'proq bo'lgan muddatda reklama tekshiruvlardan o'tadi tekshiruvdan o'tganidan keyin o'zidan o'zi targetga ke, o'tib ketaveradi bu haqida biza sahifamizga kirib u yerdagi reklamalar bo'limidan bilishimiz mumkin reklama ketyottimi yoki to'xtatildimi срок tugagandan keyin ham bilishimiz mumkin umumiy analitikalarni o'zimizni sahifamiz orqali bemalol olib ketsak bo'ladi va o'ng tarafda ahamiyat bergan bo'lsanglar kompyuterni yengiliklar oynasida qanaqa ko'rinishi va instagramda qanaqa ko'rinishi bor mana A, instagramda ko'rinishini bilish uchun instagram sahifaga ulash kerak ekan bizani sahifamiz ulanmaypdi mana bu telefonda qanaqa ko'rinishi bunisi kompyuterda qanaqa ko'rinishi video qo'yilayotgan paytda stream bo'lib ko'rinishi ya'ni video ketaveradi pastdan bizani reklama chiqib qoladi bu kompyuterda bunisi esa telefonda xullas yani. eng oson eng oddiy eng sodda ko'rinishdagi targeting qilish usulimiz mana mana shu hozir ko'rib chiqqan narsamiz hisoblanadi ya'ni bunda biza o'zimiz qo'ygan postni shunchaki ma'lum summa va ma'lum muddatga aylantirishga target qilishga qo'yib yuborisiz mumkin bo'ladi bunda ham xuddi oddiy targetga o'xshab hamma ma'lumotlar hamma statistikalar bizga ko'rinib turadi agar o'zinglarni e, mahsulotinglarni xizmatinglarni target qilmoqchi bo'lsanglar birinchi o'rinda mana mana shu yo'ldan foydalanib ko'rishinglarni maslahat beramiz chunki shu yo'l orqali keyingi bundan ham muhimroq bundan ham qiyinroq reklama turlariga o'tib ketishingiz mumkin bo'ladi bu sizlar uchun shunchaki baza sifatida shakllanadi agar sizlarni qiziqtiradigan yana savollar bo'ladigan bo'lsa bemalol izohlarda qoldirishingiz mumkin yangi videolarimizdan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun kanalimizga obuna bo'lishni esinglardan chiqarmanglar hammanglarga sog'lik salomatlik tilaymiz keyingi darslarda ko'rishguncha salomat bo'linglar deb qolamiz